тұрсыңдар. Мен көрдім, үкін растері еріңіз деп тұрсын, еріңдер шықты. Лейлек бағып, мен спортта әлі сотқа бір еріңді. Мен оқып боламын. Сәрген ештейсін ма? Мұқылыс ештейсілер ма? Әжіғы оқиға мен көріп келім кетер. Bormabsiz Jahongir aka. Bul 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 shayda bur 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 doniga. Duvar. Bo'ldi endi Jon aka, Jon aka, bo'ldi endi. Deb mashani gapirib aka. Bilganingni eslat. Go'yoki bilmaganingni o'rgatgandek bo'lib aka. Yosh avlod bilmasa. Deyishdi bilmasa yosh avlod aka. Ya'ni xudoni aralashtirganingiz qarang betga Jon aka. Cho'g'li Jon aka bo'ldi-da endi Jon aka. San'atni bunchalik darajada. Oyoq osti qilmaylik aka. Ayshu ishratlarga berilma do'stim. Omad hammaga ham bir kulib qolmas davru davroningga kerilma do'stim qo'lingni berib qo'rqma kir bo'lib qolmas kambag'allik chinakam martini ko'rdim o'zi boyi cho'ntagi pastini ko'rdim pulni deb jigarda kechganni ko'rdim noma yurishlaringiz o'zgacha olam hayron qolar bir ko'rib odam Hayolingizda sizniki olam sizda ham pul ko'payib ketdi chaqir sez bas kelishaveradi nima desiz yarashaveradi pulingiz borda sezishaveradi sizda ham pul ko'payib ketdi